Men Umar va Gulnora, Farg'ona viloyati, Uchko'prik tumani 17-maktabgacha ta'lim tashkilotida tarbiyachi bo'lib ishlab kelmoqdaman. Har bir inson o'z oldiga aniq maqsad qo'yib, uning ro'yobi uchun astoydil intilsa, albatta ezgu niyatiga yetadi. Men faoliyatim davomida tajribali ustozlarimdan kasb sir asrorlarini o'rganib kelmoqdaman. Ishimga har doim ijodiy yondashaman. Ta'lim jarayonlarida yangicha samarali usullarni, innovatsion yondashuvlarni, dunyo tajribalarini qo'llashga astoydil harakat qilaman. Men faoliyatimda san'at markazida bolalarga plyonkaga rasm chizishni yangilik qilib kiritdim. Buni afzalligi, bola chizgan rasmidan ko'ngli to'lmasa, uni artib o'chirib, yana qaytadan chizishi mumkin. Bundan tashqari, plyonkaga rasm chizish qog'ozga nisbatan oson va qulay. Plyonkada ranglar yorqin va tiniq ko'rinadi. Bolaning kayfiyati ko'tariladi va qilgan ishidan ko'ngli to'ladi. O'zbekiston yoshlari Qur'onni yod bilgan kim? Eng ulug' muhaddis Buxoriy bobom. 7 yoshida mantiq o'tayirni yod olgan kim? Bizning Navoiy bobom.